Endi Aldab aldab ketyapti. tushiryapti. Ha, mana Endi ketdi. ketdi. Toshishna ketdi. Yana ushlab Kelinglar, mana 18 kilo go'sht yedik. Shashlik, steyk qildik. Xudoga shukur, barakali bo'ldi kunimiz. Hokim bobo aytganda yiliga 80 kilo go'sht yeyapmiz deydi. Yakuni zo'r bo'lyapti. Tog'am gap. Yakuniga kelingizlar, og'aynilar. Bilamiz, bu video ham точно o'chib ketadiganlardan. Ya, bu video o'chmaydi. Точно o'chmaydi. Mana, mana. Mana olyapti. Точно olyapti. Nima, решётка qilib o'lyapti? Решётка mi? O'z keyin yo'qoladi shekilli. 955 Arrizo 8 Jaecoo G8. Mana yerda oppoq tulpor turibdi, orqangizda oq tulpor. Oq tulporim bor edi, beklar unga zor edi deb, mana oq tulpori, mana Sheralini oq tulpori, mana. Mana nomerlari qani? 142 region. Mana. O'sha Mana mendurman. Mendurman o'sha. Endi Shashlikni bergan hammaga mendirman o'sha. Yetma hali o'zi. Yo'q, Hali men pishyapti izzi mana. Ey, yaqinda mana bir satrdan qolgan. Hali yana bor. Qo'rada ham shashlik bor. Yo'q, oldiga borib tushirdim men uni mana. Oldiga Ha, qo'rada ham shashlik bor. Ya, mana. Ha, shu nechisi qani shu? Ikkita Navoiy non. Qon kesib yubora olmaysan. Ro'la.